Kompaniyasini O'zbekistondan, Toshkentdan topdim. Tog'am Musavirni taklif etdilar. O'shanga o'sha bizlarga katta yordam berdi. Musavvir bizaga Regimen Health kompaniyasini taklif qildi. Bular bizaga, manga yaxshi yordam berdi. Переводчик berdi manga. Переводчик yaxshi ishladi man bilan. Max больница sida aytib, mani analizlarimni topshirib, mani birinchi diagnozim sirroz печень dedi ular. Umring oz qolgan dedi. O'shanga mani Hindistonga jo'natdilar. Hindistonga manga katta yordam berdi Regimen Health kompaniyasi. Taksilari bor, o'zi aytadi, o'zi keltiradi. Больница yaxshi больница, Max больница si. Bularga katta rahmat demoqchiman. Analizlarimni olishdi, через tomografiya qilishdi, hammasi yaxshi. Услуга вообще gap yo'q, услуга yaxshi, гостиница lar yaxshi. Kelib лечение olib ketsalaringiz yaxshi bo'ladi. Regimen Health kompaniyasi odamlarga yaxshi imkoniyat berib, kuzatib, olib keltirib, переводчик bilan hammasini qilib, katta yordam beradi. Bularga man katta minnatdorchilik, rahmat demoqchiman.